O'zlarini ba'zida bu gapni aytishdan ilojimiz yo'q, qo'shtirnoq ichida aqlliman deganlar bo'ladi dunyoda. Ular ba'zi o'ylab qolar ekanki, nima qilib ayollarni hurmat qilsak? Ular shunaqa deb fikrlab yurganda Alloh taolo insonni yaratib, Odam alayhissalomni, Momo Havoni yaratib, bir necha ming asrlar o'tib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Qur'onni nozil qilib va u kishining gapirgan gaplari vahiy qilib qo'ygan zot ayolning hurmatini, maqomini aytib bo'lgan. Endi biz o'ylashimiz shart emas. Dinimizda ayollarni bir yilda bir marta emas, kerak bo'lsa har soatda, har kunda, har haftada va har oyda xursand qiladi. Bunga haqiqiy ummatman, qiyomatda shafoatdan umidim bor degan musulmon shu hadisni eshitsin. Qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam: "Kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Har bir mu'min musulmon oila boshi, oila boshi qo'l ostidagiga javobgar deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam siz biz erkaklarni qo'l ostimizdagi ayolimizga, farzandlarimizga javobgarligimizni o'rgatib ketdilar. Mana endi tasavvur qiling, bu hadisdan kelib chiqib, erkak oilada bosh bo'lib qo'l ostidagi javobgar desa, bir yilda bir marta javobgar bo'ladimi? Yo bir oyda bir marta javobgar bo'ladimi? Har daqiqada javobgardan munod, chiroyli munosabatda qilish, kamchiligi bo'lsa to'ldirish va hokazo, va hokazo. Demak, dinimiz islom ahli ayolimizni, onalarimizni, opa singillarimizni, ko'z qorachig'i bo'lgan qizlarimizni kerak bo'lsa daqiqada, soatda, haftada, kunda, oyda xursand qilavering. Mana bugun shim kiyib yoki undandan battarrog'i yirtiq shim kiyish ularning huquqi, erki yoki moda deyilayotgan bo'lsa, buni sharhlab aytib ketaman. Bugun erk qo'yaver nima qilsa qilsin deyapti g'arbda. Azizlar, doimo biz avvaldan aytamiz, ehtiyot bo'laylik deb. Bugun bizni qizlarimiz, bizni farzandlarimiz, nabiralarimiz shunaqa kiymayotgandir, lekin shunaqa kiyayotgan boshqa millat vakillari bor. Hozir endi domlaja chuqurlashdi demanglar. Oldin shimni sal yirtish, yirtqishimni kiyish moda edi. Uni men bir jumada aytib berganman. Qizlarda ham, o'g'il bolalarda ham shu moda edi. Sal yirtib qo'ygan, yomoq qilib. U palon pul turardi. Endi hozir undan-da battari chiqdi. Katta-katta yirtiq. Yo'q. Bir qarich yo'q. Siz o'ylaysizki, ana musur axlat titkilab yuradigan ana ular bo'ladi-ku, bo'lmish. Alkashlar bo'ladi-ku, nima bo'lsa ustiga kiyib olib yirtiq, yamoq. Shunaqa deb o'ylaysiz, lekin u o'zicha madaniyatli u. U palonchi, vallomat u. Lekin shuning tabiati, shuning odobi, axloqi shunaqa badanini ko'rsatib, katta tizzasi yo'qmi, qo'polon bo'lsa xonadagi bir qari joyi yo'q. Endi nomiga yirtiqqa qanoat qilmayapti u. Kattaroq yirtiqqa o'tdi. Ertaga nima qiladi? Xudo asrasin, yechib yuboradi ertaga. Bu mani huquqim deydi, erkim deydi. Biz mo'min musulmon nima deymiz? Ayol hayoli bo'lsin. Ayol iffatli bo'lsin. Ayol nozik bo'lsin, tabiatli bo'lsin. Unaqa o'zini ko'rsatmasin. Ertaga shamollab tug'mas bo'lib qolmasin ya'ni ertaga. Ertaga buni hayosi yo'q, bunga uylanmayman deb chekaga surilib qolmasin. Musulmonlar nazarida.